Assalomu alaykum. Surxondaryo viloyati Denov shahrida joylashgan 4 etajli domlarda 1 etajda joylashgan 3 xonali dom sotiladi. Narxi 29 ming dollar aytilyapti. Yaqinda remontdan chiqqan ariston, motor, bachok hammasi qilingan. Yashash uchun sharoitlar hammasi qilingan. Manzil Denov shahar Mez mahallasida Buyuk kelajak yangi mahallada joylashgan. Murojaat uchun telefon raqami 33lik kod bilan 570 11. Narxi 29 ming dollar aytilyapti.